O'zbekiston xalq shoiri Abdulla Hoji Oripovga. Temurbek yulduzi oltin qoziqdek charaqlar buyuklar kahkashonida. Vo ajab, yolg'iz bir zanjir saroyining o'chini o'rdadan ola bilgan zot, Turon deb atalmish kattakon joyning bag'riga shuncha yil sig'mabdi nahot. Jahonni mo'g'ullar istilosidan qutqarib qololgan barlosiy botir qocholmay tarixning taqozosidan fotih deb nom olmish o'zi ham oxir. Eng oliy binolar mujassam bo'lmish, olamda tengi yo'q Samarqand-ku bor. Temurbek jang jadal shavqiga to'lmish, qo'lida shamsheru tagida tulpor. Hukmi oliy bilan etmish namoyon, kuch bu adolatda degan so'zlarin qon to'kmish jahongir goho beomon, yovlari tikmasdan qonli ko'zlarin. Otani boladan tirik ayirib, toju taxt taloshi qizirkan borho, sulton ne zotlarning qo'lin qayirib, muhtasham saltanat aylamish barpo. Allohim baxsh etmish shunchalar shukuh, komilu yetukdir shajara zoti. Bir yon Bibixonim, bir yonda Shohrux, bir yonda Ulug'bek sinmas qanoti. Ne baxtkim tuqqan yurt bo'lganda ozod, muborak vatanga qaytib kelmishsiz. Quloq tutgaymi deb noahil avlod, tashakkur bizlarni ko'zga ilmishsiz. Hamon yer yuzida shayton tug'yoni, tillarda duoyu dillarda zarda, ko'rib bu noqisu notinch dunyoni qayta bosardingiz balki sarkarda. Sa'yi niyatlarga ruhingiz sardor, yovuzlik chekingay, o'chgay yomonlik, dastingiz shamshirga bormasin zinhor, hazrat barchamizga tilang omonlik.